Kaçı? 1800. Ha? 1800. Ha, ne olsun? 1800 ne olur? 1800 ne olur? Dolar. Ne olsun? Qanday miqdor yoxud qay tartibdagi sharoit bo'lmasin, pora berish hamda olish jinoyat ekanligini anglab yetmagan fuqarolar o'z harakatini vaqtida jilovlay olmagani sabab qonun oldida javobgarga aylanadilar. Jumladan bir fuqaroni ishga joylashtirib qo'ymoqchi bo'lgan saxovat peshaning pora 2023 pullarini olayotgan vaqtida qo'llari maxsus kukunga burkandi. Ularga arzda ko'rsatma o'zini tekshirib ko'rish maqsadida kimyo ishlov berilgan. Aniqlanishicha gumondor fuqaroga Navoiy tog'kon metallurgiya kombinati tizimida ishlovchi tanishi orqali uni ishga joylashtirishni va'da qiladi. Mushuk tekinga oftobga chiqmaganidek Qo'shtirnoqchidagi oliy janobning xizmat bahosi 3500 AQSh dollari edi. Bora 2023. Manda mana boshqa 2000 boshqa 50000 tayyormas, bunda ham o'tishdi. Oliy 2023. Davlat xavfsizlik xizmati, Navoiy viloyati boshqarmasi hamda departamentning Karmana tumani bo'limi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda gumondor kelishilgan pullardan 1800 AQSh dollarini olayotgan vaqtida qo'lga olindi. JI 154-28-3-0A. To'g'rimi? Mana mendagi bayonnoma bilan pullarning seriya raqamlari bir xil, ko'ryapsizmi? Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shohsanam Nimajonova, Sevdiyor Sattorov, hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.